Bismillah, alhamdulillah. Bugün endi mana saylovga aloqador gap so'zlar ko'payapti. Bor, bizda endi juda u darajada emas, lekin butun dunyoda bor. Saylovda qatnashish, shirk, ovoz berish, kufr degan gaplarni tarqatishadi. Bor bunaqadan. Nimaga desa, "Omallam yahkum bima anzalalloh fa ulaikahumul kafirun. Innal hukmu illa lillah" oyatlarini aytishadi. Allohning hukmidan boshqa hukmga ovoz bergan odam kofir bo'ladi deydi. Bunaqa gaplarni tarqatadiganlarni mana bu oyatlar bilan gaplarini quvvatlashi siz bilan bizni, xosatan din sohasini o'qiyotgan vakillarni, ya'ni hayron qoldirmaslik kerak. Ya'ni bularni oldida tilimiz bog'lanib qolmasligi kerak. Sababi noto'g'ri talqin. Oyat to'g'ri, hadis to'g'ridir. Sahih rivoyatlar, lekin talqini noto'g'ri. Maqsad o'sha mavjud tizimni izdan chiqarishlik uchun xohlagan ishni qilishadi bular. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga aynan shu tuhmat bilan kofir tamg'asini bosishgan. Chunki u kishi Muoviya radhiyallohu anhu bilan o'rtada xilofat masalasi tortishuv bo'lib qolganda qurol ko'tarishga borishdi. Siffin jangi bo'ldi, musulmonlar qatl bo'ldi. Ish to'xtamayapti. Nima qilish kerak? Hazrati Amr ibn As radhiyallohu anhu taklif qiladilar, tahkim qilaydik. Ya'ni bir insonlar kelsin, o'rtada gaplashaylik. Buni tarixini o'qigansizlar. Aynan o'sha saylovni bugungi kundagi saylovning qandaydir bir ko'rinishi. Ya'ni bu usul bilan yechimga harakat qilishgan, odamlarning qonini to'kmaslikka. Musulmon odam bunaqa vaziyatda qanday bo'lish kerak? Albatta, biz e'tiqodimizda hukm Allohniki ekanligiga 100% e'tiqodimiz bor. Lekin hukmni joriy bo'lishligida musulmonlar uchun qaysinisi manfaatlirog'ini ko'rib, aql ilm tarozisiga solib ovoz berishligimiz hech qanday xaraji yo'q. Biz musulmonmiz, musulmonlar o'laroq bizga nima foydaliroq? Qaysi partiya musulmonlarning huquqlarini ko'proq himoya qiladi? Mavjudmi hozir? Mavjud. Imkoniyat bormi? Bor. Bunda ovoz berishlikning zarari yo'q. Bu gap faqat O'zbekistonda emas, bizda juda ko'tarilmagandir, endi ko'tarishadi. Bu boshqa musulmon yurtlarda, xosatan Turkiyada juda katta tashvish qilishadi. Saylovga borsang kofirsan, bular hammasi murtad, kim saylovga ovoz bersa o'zi ham kofir bo'ladi. Saylovga bordirmaslik o'zi asli muxolif partiyalarning ishi. Biz O'zbekistonda hozir muxolif partiyalar O'zbekistondagi saylovni, ya'ni ilg'o qilish, qonuniy emas deb e'lon qilishga harakat qilib yotibdi. Ularning orqasida pul berayotganlari, qo'llab-quvvatlayotganlari kimligini hamma biladi. Ular kelsa, ular ham saylov o'tkazadi o'z aslida. Xalq ularni shunda olib kelib, siz bizni xalifamiz bo'ldingiz demaydi. Ular ham saylov o'tkazadi. Faqat sizlarni saylovingizlar, ya'ni bo'lmasa ekan, biz chetdan olib kelishimiz kerak demoqchi. Haligi import, eksport xorosqandga o'xshagan gap. Shuning uchun bu musulmon odam o'zining hayotida e'tiqodni 100% qilish kerak, amaliyotda qo'ldan kelgancha qilish kerak. Masalan, Hizb-ut Tahrirni eng katta noto'g'ri siyosatni yaxshi tushunmasligi, aqidani yaxshi bilmasligi 100% aqidadagi narsani 100% hayotda ko'rishim kerak deydi. Ha, bu Hazrati Umar davrida ham bo'lmagan. Mumkin emas 100%, ya'ni boshidan oxirigacha shariat ko'zlagan maqsad amalga oshishi talab qilinmaydi. Talab qilinmaydi. Oyati karimalar, hadisi shariflar voqeaning taqozoi holiga ko'ra ijtihod qilinadi. Misol uchun deylik, bir odamni zakot berishligi farz. To'g'rimi? Zakot Allohning hukmimi? Hukm. Lekin kambag'al odamga zakot ber desangiz, gapingiz Allohning hukmi, lekin noto'g'ri odamga aytyapsiz. O'zi Allohning hukmini inkor qilmayapsiz. Bir odam aytayaptiki, "Men zakot bera olmayman" desangiz, "Sen Allohning hukmini inkor qilyapsan" desa, taqozoi holiga ko'ra noto'g'rimi? Men soddaroq tushuntiryapman. Kattaroq mavzularda xuddi shunaqa qilishyapti. Siz bilan bizni qo'limizda yo'q narsani bizdan talab qilib, buni hozir qila olmaymiz desa, kofir bo'ling deyapti. Axir pulim yo'q menim, men qanaqa zakot beraman? To'g'rimi? To'g'ri. Erkaklarga buyurilgan xitobni ayollarga qilishyapti. Ayollarga buyurilgan xitobni erkaklarga qilishyapti. Buni men unaqa menga muhotob emas men bunda desiz, ana Allohning dinini inkor qilding deyapti. Bu psixologik urinish. Bunga ilm egalari, ya'ni saralash keltirish kerak. Bu mana bu ma'noda, bu mana bu ma'noda deb. Shunda xalq
ko'zi ochiladi, ko'radi, o'rganadi. Demak, saylov masalalari hech qanday xaraj yo'q. Musulmon odam o'zining hayoti, dini, kelajagi uchun manfaatli deb o'ylagan saylovlarga qatnashishligi mumkin. Endi saylovlarning saviyasi, bugungi kundagi nomzodlarning berayotgan va'dasini orqasida qanaqadar turishligi, bu endi ularni vijdoniga bog'liq. Biz o'zimizga tushgan mas'uliyatni qo'ldan kelgancha amalga oshirib boraverishimiz kerak. Konstitutsiyada ham ochiq aytib qo'ygan. Saylash, saylanish huquqi bor hammamizda. Xohlasak saylaymiz, xohlasak saylamaymiz. Hech kim bizni saylamaganimiz uchun jinoiy javobgarlikka tortmaydi O'zbekistonda. Lekin bu bizni huquqimiz. Musulmon odam befarq bo'lmasligi kerak. Saylov orqali musulmonlarga qandaydir manfaatli ehtimol bormi? Buni, ya'ni bo'sh tashlab qo'ymaslik kerak. Savol yo'qmi mavzuga aloqador? Saylov jarayoniga bog'liq yaxshi bo'lyaptimi? Mavzumizda musulmon odam befarq bo'lmasligi kerak deb ana qilsak bo'ladi-a? Ma'lumotimizda inshaalloh. Chunki saylovga nihoyatda bee'tiborimiz. Bu huquq bu. Masalan, huquq bilan mas'uliyatda farqi bor. Huquq ixtiyoriy bo'ladi. Talab qilsangiz, amalga oshirsangiz bo'ladi. Mas'uliyat majburiyat bo'ladi. Mas'ul bo'lgan ishimizni amalga oshirishimiz kerak. Masalan, bu mahatga imtihon topshirishlik huquqimiz, kirgandan keyin o'qish mas'uliyatimiz. Shunga o'xshagan. Saylov ham huquqimiz. Saylangan odam keyin majbur bo'ladi. Masalan, men nomzodimni qo'yish haqqim. Men saylanib qolsam, keyin u saylovda bergan va'dalarimni amalga oshirishga majburiyatim bo'ladi. Shuni ajratib olishimiz kerak. O'sha Hazrati Ali bilan Muoviya radhiyallohu anhumlarni o'rtalaridagi hodisa to'g'risida imomlarimizdan yaqin o'tgan Muhammad al-G'azoliy aytganlarki, bir suhbatda aytgan ekanlar. Ko'pchilik o'qigan bo'lsa kerak. Agar o'sha davrda men bo'lganimda, masalan, mendan so'ralsa yoki siz o'sha tarixni bunaqangi qonli jarayonga aylanib ketishini oldini olish uchun nima qilardingiz deganda, Muhammad al-G'azoliy aytganlarki, saylovni taklif qilardim deganda. Saylov bo'lganda edi, ikkala tomon ham bir-biriga kelishib, kim ko'p ovoz bersa, saylanaverardi. Deganda o'sha o'tirganlardan bittasi o'sha salafiyro kalla ekanda, saylov bid'at debdi Muhammad G'azoliyga. Esa saylov bid'at bo'lsa qon to'kish sunnatmi debdi u kishi. Bir-birini qonini to'kyapti bular. Buni oldini olish uchun saylov eng yaxshi yechimidir deganda. Ya'ni ulamolarning fikri doirasi shu. Shariat hamma narsani bitta-bittadan aytib bermaydi. Ulamolar kitob sunnatni o'rganib asosan shariatning ko'zlagan maqsadi nima edi o'zi? Muhofazatul xamsa. 5 ta narsamizni muhofaza qiladi. Shariatning maqsadi shu. Shariatning maqsadi matnlarni lug'aviy ma'nosiga amal qilib ketaverish emas. Lug'aviy ma'no shariat maqsadlariga muvofiq kelmasa qilinmaydi, amal qilinmaydi. Bu meni gapim emas. Hazrati Ali Usmon radhiyallohu anhu ni qasosini olishligi kerak edi. Oysha onamiz shu ma'noda u kishiga ta'na qilganlar. Ko'p sahobalar aytgan, nimaga Usmonni qasosini olmayapsan? Qur'onda oyat turibdi. Kutiba alaykumul qisos. Qasos farz qilindi sizlarga dedi. Farz edi qasos. Xilofat qo'lida edi, orqasida ergashgan odami bor. Nimaga qasos olmadi? Chunki qasos olish oqibatida islom shariati ko'zlagan muhofazatul xamsaga zarar yetardi. Muxolifat katta edi. Qiraman desa juda katta ish bo'lib ketardi. Ocharchilik paytida Hazrati Umar o'g'rining qo'lini kesmadilar. Bu mashhur hodisa. Bu meni o'ylab topganim emas, kimnidir o'ylab topgan emas. Vaholanki Qur'on nima dedi? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Alloh. Oyat turibdi, kes deb turibdi. Hazrati Umar kesmayman deyapti. Nimaga? Shariatning maqsadi matndagi zohir narsani amalga oshirish emas. Shariatning maqsadi matndagi narsa muhofazatul xamsaga muvofiq kelsa, shariat maqsadlariga muvofiq kelsa amalga oshiriladi. Demak, buning uchun kim kerak bizga? Ulamolar kerak. To'tta kalimani yaxshi bilmaydigan, uchta oyatni to'g'ri o'qiy olmaydigan, o'zini xizbiy deb xavorij bo'lib o'tirib olganlar shariat uchun eng katta xatarli odamlar. Ular o'zini dinida xato qilsa, o'ziga edi zarari. Ular atrofiga 5-10 ta odamni yig'ib olib, bularni biz haqlimiz dindan gapirishga deyapti. Bu juda xatarli narsa. Buni xatarini ko'rdik. Qonlar to'kildi. Odamlar vatanlaridan, yurtlaridan, jonlaridan, mollaridan ayrildi. Ayollar
begona odamlarni qo'lda qolib ketdi. 154 ta ayolni, dahriylarni, ateistlarni qo'ldan olib keldi biz hukumat. Men ayollarimni himoya qilaman, nomus deb baqirganlar o'zini ayolini dahriyni qo'liga topshirib qochib yubordi. Qo'pol qilib aytganda. U ayollar bizi nomusimizmidi? Nomusimiz edi. Sanlar himoya qilaman deb birovga qo'liga topshirib kelding ayollarimizni. Endi biz olib kelsak, bizimiz saroy mullasi bo'larmishmiz. Bizimiz tog'it bo'larmishmiz. Nimaga? Faqta'u aydiyohmani amalga oshirmayotganimizmiz. Hasanlar jonlarga isrof keltiryapsan. Odamlarni hayotini barbod qilyapsan. Demak, bu yerda eng katta muammo Ibn Abbos aytadilarki, xavorijiy tushunchaning eng katta muammosi ilmiy salohiyat yo'qligi deganlar. Qur'onni o'qiyveradi, undan ko'zlangan maqsadni bilmaydi. Maqsadni bilmagani uchun o'zini o'tirgan pozitsiyasini qo'llab-quvvatlash uchun Qur'ondan oyatdan foydalanadi. Foydalanadi. Hazrati Aliga o'sha tahkim voqeasini aslida taklifiga ko'ndirgan xavorijlarni o'zi edi. Yutqizib qo'ygandan keyin sen dedi, sen kofirsan deydi. O'zlarining maqsadlari amalga oshmagan uchun. Shuning uchun yaxshi o'qishimiz kerak. Yaxshi o'rganishimiz kerak. Ummatni farzi kifoyasini biz farzi ayin sifatida o'rganyapmiz bu joyda. Alloh taolo bu dinimizni muhofazasi uchun sizni bizlarga o'zi ya'ni sog'lom fahm bersin, yod oladigan qalb bersin, amal qiladigan imkoniyat tavfiq bersin. Shu asosda davom etib boraylik. Savol yo'q menda? Savol bor qizlar. Xijolat bo'lmay beraveringlar qizlar. Senzura yo'q, bemalol beraverasizlar. Bular hadi mana saylovda nimasi fitnachasi bo'ladi, fitnacha deb nima qilamiz, ichkarida bo'ladi bu narsa, chunki bular internetdan foydalanishadi. Ozini ko'pma ko'rishadi, xabardor bo'ladi, qalbida shak bo'ladi-yu savol berishga xijolat qiladi. Hadamay archa bayram boshlanadi xuddi shunda. Nima bilan chiqib kelaveradi? Archa bayram ham shu, bizni qatnashmaslik huquqimiz bor. Majbur emasmiz. Ustoz, anaqa qizlarimiz endi har taraflama ehtiyotini qilish vazifamiz-ku. Mana shundoq kirsa YouTube'ni boshqami har xil nimalar chiqib kelyapti-da. Qanday qilish kerak, qaysilaridan foydalanish kerak? Oddiy bitta kelgan salovatni ham tepasida boshqa adres turibdi-da. Oddiy kelgan hikmatli so'z juma bilan tabriklayaptan boshqa qilyaptimi? O'shanda qanaqa ehtiyot bo'lish kerak bilan nimalar qilish kerak? O'zi xabaringizlar bor, biz hozir birinchi kurslar bilan gaplashdik. Inshaalloh o'sha tashabbuskor guruh, iqtidorli yoshlar bir guruh tuzyapmiz, yangi faoliyat qilyapmiz. Kimda ya'ni xohish bo'lsa, ixtiyor bo'lsa, ilmiy akademik bir jamoa qilish rejamiz bor. Kitob tarjima qilish, masalan, suhbatlar, jonli efirlar, misol uchun yoki shunaqangi roliklar, salovatlar, Qur'on qiroatlari umumiy ma'noda o'sha hozir maydonda biz tashab qo'yganimiz uchun foydalanayotgan ko'p.
biz to'ldirishimiz kerak bo'lgan o'rinni boshqalar to'ldirib, endi biz uni qaysasini eshitsak bo'larkin deb o'tiribmiz. Asli biznikini eshitish kerak. Bu qanaqa ma'noda? Ya'ni shu mas'uliyatni biz amalga oshirishimiz kerak. Kitoblar masalasi bor. Yo'q, juda katta manba hali tarjima qilinmagan, xalqqa yetkazilmagan. To'g'ri, ba'zi ulamolarimiz qildi, lekin hali ko'p narsa turibdi. Mana tarixni hali ochganimiz yo'q. Tarixni to'la to'kis o'zbekchada yo'q. Agar indamasak, boshqalar tarjima qilyapti. Masalan, Noah Harari'ni kitobini tarjima qilishyapti. U o'shani o'qitishlikka PR qilishyapti. Biz shu ishlarni qilishimiz kerak. Shunga sizdan iltimos, agar o'zlarida bir xohish ixtiyor bo'lsa, o'zi biz saytimizni yurityapmiz, qizlarimiz bo'lsa kerak ularning ichida. O'shnaqangi ilmiy, ya'ni bitta maydon hosil qilishimiz kerak. Ixtiyoriy bu, majburiy emas, to'garak shaklida amalga oshirishimiz kerak. To'garakda o'sha ya'ni ilmiy harakatlarimiz bo'ladi, ijtimoiy tarmoqlardagi vaziyatlarga ham o'zimizni munosabatlarimizni bildirib olishimiz kerak. Bu ma'noda qizlarimizga juda ehtiyoj katta. Chunki ayollar masalasi nozik masala. Bu masalani ayollarni o'zlari yetkazish kerak. O'sha mavzuda ayollarimizni juda ehtiyoji ko'p. Uni qondirish kerak. Buni sizlar qilasizlar ya'ni. Biz masalan qo'limizdan kelgan nima yordam maslahat bo'lsa yoningizda turamiz. Buni naqasi ya'ni bizni shar'iy majburiyatimiz deb bilamiz. O'shani ham aytib qo'yish esimdan chiqmasdan yaxshi esga soldingiz. Ijtimoiy tarmoqlarda hozir aqida masalasini ko'tarishyapti hozir endi. Nimaga? Saylov yaqin. Saylov yaqin bo'lgani uchun O'zbekistonning ichida aqida masalasini ko'tarib, muammolarni boshlaydi. Yana fiqhni ko'tarishadi ertaga, boshqasini ko'tarishadi. Har doim bor. Har oyni bitta trendi bor. O'sha trendlarga biz javobimizni berishimiz kerak. Ba'zisi aqida masalasi, ba'zisi ijtimoiy masala. Ijtimoiy masalani aqida deb ko'tarib, odamlarni boshini aylantirayotganlarni haddini bildirishimiz kerak, ya'ni ilmiy asosda. Hali men ko'rganim yo'q, bunaqa narsani ko'tarayotgan odamlar yuzma-yuz chiqib kelib gaplasha oladigan emas. Ko'pi kopiya qilib o'rtaga qo'yadigan odamlar. Ilmiy faoliyatni oxiriga olib bormaydigan odamlar. Faqat odamlarni boshini aylantirsa bo'ldi. Endi siz biz bu O'zbekistonda eng oliy diniy ta'lim bu. To'g'rimi? Ustozlar mashaalloh eng yuqori saviyalik odamlar o'qityapti bu joyda. Hadis borasida, Qur'on borasida, aqida borasida, fiqh borasida. Ya'ni juda saviyalik odamlar. Bular ne shogirdlari sizlar? Sizlardan bir asar dunyoga kelish kerak. Sizlardan bir ta'sir bo'lish kerak. Ya'ni sizlarga ergash kerak. Shuni harakatini qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizga o'zi tavfiq bersin. Bizni sabr bilan tinglaganinglar uchun sizlarga ham alohida tashakkur. Peshinga chiqamiz endi. Rahmat. Boshqa gap yo'qmi hozir? O'sha yana taklifimiz bor edi. Bular dardan keyin aytadi, chiqib ketganingizdan keyin. Anaqa tarjima qilish kerak bo'lgan kitoblar bo'lsa bering. Ularni harakatga tushirish kerak. O'shanga bitta guruh qilishimiz kerak. Qiling, shuni ayting. Balki namozdan keyin, balki yana bir yig'aylikmi, nima qilaylik? Mayli, o'sha iloji bo'lsa, o'shunaqangi ixtiyoriy, o'zi xohlaguvchilar bor. Hozir birinchi kursdan yaqin 20 ga yaqin bo'lamiz bilan boshladik. Ertadan to'garagimiz seshanba. Bitta anaqani boshlaymiz, ya'ni o'qishga paralel eng dolzarb mavzular. O'zi so'rov o'tkazibdi-yu bizani iqtidorli yoshlar bo'yicha ishlash bo'limi. Sizlar bularga ham o'tkazganmi? Yo'q. Nima mavzularni xohlaysizlar degan. Sizlarga o'tkazmadim. Shu bularni sizlarga ham bersak bo'lar ekan. Masalan, hozir eng katta dolzarb masala fiqhdan qaysi mavzuni ko'tarish kerak, qaysi mavzuga qanday javob berish kerak. O'zingiz kitob o'qisangiz xulosa qiyinda baribir. Buni o'qib kelgan odamlar bor, jamoaviy harakat boshqacha. Abu Hanifa radhiyallohu anhu ning tarixini o'qisangiz, u kishining eng katta yutuqlari o'sha ya'ni iqtidorli yoshlar bilan ishlaganlar u kishi. Atroflarida nechta odam mujtahid bo'lgan. O'shalar bilan o'tirib olib, o'tirgan joylarida Kufada baqir chaqir bo'lib ketar ekan. Allohu akbar desa, Abu Hanifaning shogirdlari bir masala yechdi deyishar ekan. Shunaqa janjal bo'lib ketar ekan, ya'ni o'shunaqa muhitni qilishimiz kerak. Bor bizda imkoniyat. Bor, bor. Bor, bizni hech kim hech narsa demaydi. Biz dinimizni to'g'ri ma'noda yetkazishlik imkoniyatimiz bor. Bundan qiyomatda so'ralish ehtimolimiz bor. Agar foydalanmasak. Shuning uchun foydalanib qolishimiz kerak. Sizlar ro'yxatni beringlar. Agar yana bir o'tirib gaplashamiz shu masala bo'yicha desa,
Mana shu yerdaman hozir. Har kim deyarli o kechga ketyapmiz. Buni boshlaylik, qilaylik. Inshaalloh natijasi bo'ladi. Juda ko'p narsalarni amalga oshirish imkoniyatimiz bor. Alloh nasib qilsin. Shunda siz ham Alloh xudo qilsa, unda anaqa praktikant o'tkirroq qizlarimiz bor. Ularga tushuntirasiz, ular bilan qizlarni yig'amizda. Ular harakat qilmasa, keyin chalasvot otillar yetkazadi xalqqa. Shunaqa bo'lyapti-da. Shunaqa bo'lyapti-da. Biz o'tirsa, ular yetkazadi-da. Shunaqa. Rahmat tamla, Alloh razı olsun. Salomun alayka, subhanakallohumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.